2020 Damas bor ekan. Tonli qilingan. Rangi oq. Balonlar yangi turibdi. 7000 km yurgan atiga 80 million savdosi bo'pti, berilmagan. Savdon 80 dan ko'tarsa beraveradi. Shart emas o'zi, yangi mashina orqasini ko'rishim shart emas. Mana ichlarini ko'rsatay sizlarga. Nima qilingan? Rezinlari bor, chiqol qilingan. Xo'p, mana ko'rishingizlar mumkin, mana orqaga bar qilingan, tepaga ochiladi. Bo'ldi, mana 7000 km yurgan, 7100 km yurgan probegi. Magnitofonlar almashtirilgan, kolonka Pioneer qo'yilgan. Bar o'rnatilgan mana pastda ham. 80 millionga berilmayapti. Telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqdda sotiladi. Aka, telefon nomerini aytasiz. 91lik 575 24 18. Damas sotiladi. Yili 2019-yil. 70 deyilyapti. Mana balonlar yangi turibdi. Aylantirib ko'rsak, mana bagaj qo'yilgan ustiga. Bunday ko'riladi. Ko'rinishi 75 million rezini bor, chiqol o'ziniki. Mana yangi turibdi mashina. 2019. Xo'p. Bo'lni radnoy mashina ekan mana. 31 000 km yurgan probega. Bo'lni radnoy mashina. 31 000 ko'rdim aka. Buni variant qilsa bo'ladimi yo'qmi? Savdo ham bo'ldim. Savdo bo'lmasa. Savdo bo'lgan yo'q, ha? Telefon nomeringizni ayting aka. 93lik 761 66 16. Mana labo qidirib yurganlarga zo'r variant. 99-yil Damas labo qilingan. Polni hamma dokumentlari qilingan, tayyor. Mana balonlari yangi, 4 ta balon. Mana benzin bak. Dokumentlari bilan chetki qilingan hamma joyi. Mana salonni ko'ramiz. Salon abshukalar koja qilingan. Chiqol koja bar. Xo'p, probega 654 000 yo'q, adashmadimmi-ki? 665 000mish. Probega qarichi yo'q, shart emas-da, 99-yil mashina. 600 000 bo'lishi ham mumkin endi, bu Damas ko'p yuradi-ku. Damasda labo qilingan, 55 million deyilyapti. Polni 100% dokumentlari ham toza. Shunaqa. 50ga. Qaracha, 50ga bo'lsa berib yuboraman deyapti egasi. Mana shu holati. Restoratsiya bo'lgan mashina. Telefon qilib gaplashasizlar. Agar Damaslaringda labo qildirmoqchi bo'lsalaringiz, mana shu nomerga telefon qilsalaring, bemalol o'sha xizmatni ham ko'rsatadi. 93lik 079 77 17. Aga, probegi necha buni? Ha, probeg sifatida emas. Qarochi, mana shu nomerga telefon qilasizlar, xohlasalaring Damaslaringni ham labo qilib beradi. Xizmat pulini ol. Oq Damas sotilar ekan, yili 99-yil. 35 million deyilyapti. Xo'p, aylantirib ko'ramiz. Ko'rinishi. Xo'p, balonlar holati yaxshi turibdi. Yangi balon 4 ta. Mana orqadan ko'rinishi. 35 million so'm. Yaxshi. Bismillah, mana orqani ko'ramiz, eng muhimi. Qani? Mana ko'rishingizlar mumkin. Zavodskoy. Zo'r turibdi. Mana bu ochib bo'lmaydi buni. Orqasi yaxshi. 35 ga. Aytilishi 35 buni, yana savdolashasizlar, kelishtirib ham beradi. Salonni ko'ramiz.
Salon mana görünüşü. Çıxal qilingan. Mana Pioner magnetofonlar. Audio sistemi joyida. Qolgan joyi radnoy. Endi probegini ham bir qarasak. ...555 000 km yürüyen. Aka bu savdayan böldü mü? Neçi vermediniz? 27 vermediniz fakat nasıl otas? Telefon numarı da edin. 99'lik. 424. 48-98. Mayda çöde petnoları var ki maşında. Damas bor ekan, yil 2009-yil, 55 million deyilyapti, rangi oq. Hop. Balonlari yangi turibdi, 4 ta balon. Mana ustiga bagaji ham bor. Faqat mana shu yon bosh kraska bo'lgan ekan. Qolgan joyi toza, butun deyilyapti. Hop, super Damas. Endi ko'ramiz. Qani bir ko'raylik-da. Ochib bo'lmayapti. Aka bu orqani ochsa bo'ladimi? Mana orqasi butun taraflari, taglarini ko'rishingiz mumkin mana. Shunday holatda. Buni faqat narx sotiladi. 55 million. Nechiga bermadim dedi? 43 ga berilmagan. Shunga qarab so'rayverasizlar. Faqat narx sotiladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 94-lik 466 54-74. Mana Damas sotilar ekan, yili 2019-yil, 30 000 km yurgan. Toza Damas, kraskalari degani yo'q, cho'tki radnoy, mana balonlari ham yangi turibdi. 4 ta balon. Aylantirib ko'rsatay baribir. Mashin yangi turibdi, 80 million aytilyapti. Lekin naqdga sotilar ekan, variant yo'q. Chiqol taqilgan, tepalari, rezinlari bor. Probegi 30 000 edi. 30 000 savdo ham bo'ldimi? Savdo ham har xilcha bo'lib turibdi. Tushunmadim. Nech pulga bermadiz eng qimmat? Nima deysiz? 72 millionga bermadingiz ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz ayting. 99lik. 99lik. 024. 7953. 7953. Mana buni 50 mingdan bo'lib. Ha, shunday. 50 mingdan bo'lib. Mana labo bor ekan. 2018-yil 90 million aytilyapti. 28 000 km yurgan. Yangi labo deganga mana balonlari yangi turibdi. Tayyor qilingan biznesga. Kamera vaqti damini olib qolyapti-da. Sal xira bo'lib qolyapti. Ichlarini ko'ramiz, orqalarini. Mana shuni olasiz, birdan biznesni boshlab yuborasiz. Mana zapaska nimalari tagida turibdi. Xo'sh, aylantirib ko'ramiz. Faqat narx sotiladi. Gaz o'rnatilmagan. Benzinda yuribdi mashina. Mana shu mashin 90 million so'm. 2020 Labo bor ekan, yangi. Balonlari ham yangi turibdi. Ko'radigan bo'lsak, undaqa narsa qilingan. Bitta o'rib olasizlar, chetki bo'ladi. Mana pastlari benzinda ekan mashina. Hali gaz ham qo'yilmagan, 100 million aytilyapti. Nomer taqilgan. Chetki mashina. Probegi necha bun? 7000 km. Variantsa bo'ladimi yo'q? Yo'q, aka. Faqat naqdda. Savdo ham bo'ldimi? Savdo sakka 93 ga berilmagan. 93 ga bermadingiz, 100 deyapsiz-da, shu o'rtada gaplashaveradi. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 638. 39 20. 20.
Damas bor, yili 2020 yil. 75 million deyilyapti. Metan o'rnatilgan, mana balonlari ham yangi turibdi, mana metan. Xo'sh, unda lekin kraskasi bor ekan, shu sababli 75 aytilishi. Ya'ni kelishtirib beradi, lekin naqdga sotiladi ekan. Variant yo'q. Endi ham boshda ham ko'raveringlar. Mana hozir unda ko'rsatadigan bo'lsam, qaranglar. Dek, ko'ramiz, mana shu yerga kraska bor ekan. Mana shu yerdan nimadir bo'ldi. Lekin mashina yangi. Endi bitta udarlar bilan uzib qolmasa kerak. Kira 129 yo'g'i 12000 km yurgan. 12000. Mana polni yangi mashina. 12000 km yurgan Damas. Nech pul bermadiz aka savdo? Savdosi har xil. Har xil, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 97lik 785 8609. Damas bor ekan, yangi 2019-yil. 80 deyilyapti. 74 million savdo bo'lgan, berilmagan. Mana balonlari ham yangi turibdi. Kraskalari toza, radnoy. Xo'p. Krastoy Damas ekan. Zadni mostni ko'rsatmaymiz, yangi mashina bu. Ko'chirib ketdilaringiz. Xo'sh. Ichi pon radnoy, hamma joyi. Gaz qo'yilmagan-a? Metan. Metan qo'yilganmi? Metan qo'yilgan ekan. 20000 km yurgan probega. Qolgani hamma joyi radnoy. Buni faqat naqdmi yo variant qilsa bo'ladimi aka? Naqd. Faqat naqdga sotiladi. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 514 4180 4180 Labo bor, yili 2019, yangi Labo. Mana chetki mamda qilingan chetki mashina, mana balonni qarang, yangi turibdi. 100 million deyilyapti. Mana tayyorlangan. 115 millionga lizingga so'rabdi, bermabdi aka. Ichi bilasizlar o'zingiz. Krapan o'rnatilgan. Xo'p, mana taglari 100 million so'm. Naqdga faqat sotiladi, variant umuman iloji yo'q. Probegi necha ekan? 95. 96. 96 yarim ming km yurgan. Turgan mashinada. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik 966 966 9222 9222